bana mı bunu yapın ama? Bu sabah 14. kuartan bana. E böyle. Butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati Kinoki samarali yopishtirgich davolovchi ta'sirga ega ichki organlar faoliyatini tartibga soladi. Teridagi muammolar bilan kurashadi. Organizmdan toksinlarni kamaytiradi va yo'q qiladi. Bel oyoqdagi og'riqlarni yo'q qiladi. Buyurtma berish uchun WhatsApp'dan yozing.